O'qituvchi 30 ta bolaga dars o'tadi bu. Osonmi o'qituvchiga? Bizni 10-11 sinfda maktab paytida g'irt bezori bo'lganmiz. Ishoninglar, bitta ayol o'qituvchi kirardi darsga, endi qaysi fandan kirishini bilmayman, chunki dars o'tmaganda. 5 minut davomat bo'lardi, 40 minut so'kardi. Yana o'tgan darsda nima o'tganmiz deb qo'yadi. Men aytay, domla, kasofatilar bilan boshlagansiz. Oxirida senlar odam bo'lmaysan bilan tugatgansiz. Shunaqa aytdi bechora. To'g'ri o'tir! To'g'ri o'tir! Gaplashma. Fatima, gaplashma. Rosa jag'ing ochiq seni. Ahmad, sen shu bilan almashib olginda. Sen nima zilishga chaynayapsan dars paytida? Ha? Kavshanma molga o'xshab. Tupur жвачка ngni. Tupur. Ha, maraz, betimga tupurasanmi, nariyoqqa tupurmaysanmi? Sen nima yozmay o'tiribsan? Ruchkang yo'q? Sen birinchi sinfga kelganda ruchkang yo'q edi, sen bilasanmi? Sen beruchka maktab bitiryapsan, bilyapsanmi? Ha, orqada o'tirganlar. Bir-biringga xat uzatmay o'tir. Xat uzatganimiz yo'q, karta o'ynayapmiz, domla. Jonimga ham tegib ketdilar deng. Senlarda boshqa dardim yo'qmi? Asab tamom bo'lgan bechora o'qituvchilar. O'sha asab bilan uyga ham ketib qoladi. O'zini uyiga kelganda o'zini xabari yo'q. Eshikni ochib baqirishga o'rganib qolgan opa ham. Shunday eshikni ochib kiribdi-da, "Taroningdan hammang!" desa, er bechora ishdan kelib, bismillah deb bir piyola choyni ichib o'tirgan ekan. Xotinni vajohatini ko'rib sakrab turib ketdi o'rnidan. Bolalariga qarab, "Tur, bolalar, tur. Onang keldi, turinglar." Uni asablari tamom bo'libdi buni. "Tur, tur, tur. Beshikdagini ham tikka qilib qo'y" debdi. 3 oylik bola tuvaga oqib turganmish tikka mana. To'rtta bola bilan er qo'li ko'ksida. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Bugun kim navbatchi? Sen eri ham men navbatchiman debdi. Baqirma, men eringman debdi. Voy dadasi, sizmi deysiz. Voy, sinfimizdagi sunnatlarga o'xshab ketdingiz, dadasi. Mana shu bola yomon kuydirdi meni, dadasi. Bugun 8 soat dars o'tdimda, asabim tamom bo'libdi, dadasi. Kechiring, sizga baqirib yubordimmi, dadasi? Kechiring meni, dadasi. Boring, trяпка ni ho'llab keling. Voy o'lay, yana nima deyapsan?